Мен математика дәрсен яқтырарды. Чүнки математика дәрсі да оқытушы бізге формулаларды тақдим етарды. Формула бізге жүда хам қол келерді ва улар жүда хам керекли еді. Ва мен ошында хайотни башқа жабхаларда хам формулалар бар мекен деп ойлап қалдым. Мен барчы инсонларни өзлерге тегишли формулалары барлигиге ишонаман. Адамларни яхшироқ тушунсангиз, уларни формула каби ҳисоблаб чиқишингиз, натижада уларга нима мотивация беришини, ular nimani qadrlashini, ular bilan qanday so'zlashishni, ularga qanday qilib mehr berish mumkinligini bilib olishingiz mumkin. Biz odamlarni kuzatishda juda ham faolmiz. Odamlarning o'zaro aloqalarini kuzatar ekanmiz, ikki xil narsaning guvohi bo'lamiz. Agar siz tabiiy ravishda jozibador bo'lsangiz va odamlar bilan yaxshi kelishsangiz, unda biron xonaga kirib borar ekansiz, suhbatni qanday boshlash haqida qayg'urib o'tirishingizga hojat yo'q. Agar kirishuvchan odam bo'lmasangiz, fikrlash tarzingizga qarab, xona siz uchun jangoh yoki o'yingohga o'xshab ko'rinishi mumkin. Agar xonani jangoh yoki o'yingoh sifatida ko'radigan bo'lsangiz, darrov o'z jamoadoshingiz, guruhdoshlaringiz kimlar ekanligini aniqlashga tushasiz. Odamlarning xulq-atvoridagi o'xshash narsalarni, ularning qanday qilib tildan foydalanishlarini va xonaga kirib kelishi bilan tabiiy ravishda suhbatga qo'shilib ketadigan odamlarning xatti-harakatlarini kuzatasiz. Men insonlardagi har qanday aloqa shaklini shu yo'sinda ko'raman. Bu esa menga insoniy aloqalarni formulaviy usulda ko'rishimga yordam beradi. Siz bir vaqtlar kirishuvchan odam bo'lmagansiz va uzoq muddat davomida o'zgargansiz. Odamlar nimanidir o'rgana oladi deb o'ylaysizmi? Menimcha odamlar o'zi istagan har qanday narsani o'rgana oladi. O'ylashimcha inson o'z bilimi ko'lamini o'zi istaganicha kengaytirishi mumkin. Misol uchun deylik, siz juda yengi, ixcham insonsiz. Bo'yingiz esa 1.50. Sizdan ajoyib ot poygachisi chiqqan bo'lardi. Agar kichik va ixcham gavdali bo'lsangiz, ot haydash siz uchun juda qulay bo'ladi. Lekin shu gavdada basketbol o'yinchisi bo'la olasizmi? 100% ha. Lekin sizning qobiliyatingiz o'sishi uchun bo'yi 180 dan yuqori kishilar bilan taqqoslanganda ancha ko'proq mehnat qilishingizga to'g'ri keladi. Chunki bo'yi uzun insonlarning to'pni to'rga kiritishlari osonroq va ularning buni o'rganishi uchun siz kabi ko'p mashaqqat chekishlariga hojat yo'q. Hamma gap maqsadingizga erishish uchun qancha ko'p ishlashingiz kerakligida. Men odamlarni piyozga o'xshataman. Sizni yig'latgan uchunmi? Ha, rost. Lekin qovurib yesang, juda mazali bo'ladi-da. Jiddiy aytsam, buning sababi odamlar ham piyozga o'xshab turli qavatlardan iborat. Tashqi qavatni tushunish uchun juda ham oson. Bu yerda eng asosiy 5 ta xarakter xususiyatlari mavjud. Shaxsiyatni o'rganishga qaratilgan tadqiqotlar juda ham ko'p, ammo ilmiy institutlar tomonidan tasdiqlangan yagona tadqiqot yirik 5lik deb ataladi. Bu 5 ta xarakter xususiyati quyidagilar: ochiqlik, ya'ni insonlarning qanchalik sarguzasht talabligi, mas'uliyatlilik, ya'ni ularning qanchalik tartibli ekanligi, ekstravertlik, ya'ni odamlarning atrofida bo'lishni yoqtirish yoqtirmasligi, kelishuvchanlik, ya'ni ularning jamoalarda qanday ishlashi yoki undan qochadimi istasangiz, bu haqda ham gapirib o'tishimiz mumkin. Va so'ngisi nevrotiklik. Nevrotiklik haqida ko'pchilik gaplashishni istamaydi, lekin men aynan shu sohaga qiziqaman. Nevrotiklik odamlarning qo'rquvga nisbatan qanday munosabat bildirishini anglatadi. Inson o'z xarakteriga qarshi kurashishi emas, balki uni o'rganib chiqishi kerak. Hamma gap shunda. Qiziq. Axir men senga mos tushmagan har qanday narsaga qarshi kurash degan shior ostida yashayman. Samaradorlikni oshirish haqida ham o'ylang. Mayli. Men shaxsiy rivojlanish bo'yicha maslahatlarda bunga juda ko'p duch kelaman. Men shaxsiy rivojlanish bo'yicha kitoblarga mukkasidan ketganman. Bunday turdagi kitoblarning barchasini sevib mutolaa qilaman. Muammo shundaki, biz hamma narsani o'zgartira olaman deb o'ylasak, o'zimizda mavjud bo'lgan qobiliyatlardan samarali usulda foydalanish imkoniyatini qo'ldan boy beramiz. Men shunday o'ylayman. Men ilmiy tamoyillarni o'qitaman. Men hikoyalar aytib beraman. Hayotda 3 ta muhim qadam bor. Birinchi qadam bu o'zingizdir. Ya'ni o'zlikni anglash va qobiliyat hamda imkoniyatlarini tushunib yetish. Boshqa birov ustida shug'ullanishdan avval o'zingizni to'laqonli tushunib yetgan bo'lishingiz kerak. Samolyotda ham avval o'zingizning xavfsizlik niqobingizni kiyib oling, keyin boshqalarga yordam bering deyiladi. Hayotda ham xuddi shunday. Avvalo o'zingni angla. Biz aynan shu haqda gapiryapmiz. O'zligingga qarshi chiqish o'rniga uni o'rganib chiq. Va undan foydalan. Hamma o'z-o'zini tinchlantirishning ikki tomonini bilib olish kerak.
Birinchisi bu qachonki o'zingizni xavotir va tashvish ichida ko'rsangiz, bu xavotirlar haqida gapirib, ularni tashqariga chiqarasizmi yoki faqat ichingizga yutib o'tirasizmi? Bu yerda qanchalik asabiy inson ekanligingiz rol o'ynamaydi. Masalan, men nimadandir juda ham tashvishlanayotgan bo'lsam, yolg'iz qolishni va qo'limda jurnalim bo'lishini istayman. Birovlarga gapirishni xohlamayman. Bu paytda faqat o'zim haqimda o'ylashni xohlayman, xolos. Ba'zi odamlar esa o'z tashvishlarini boshqalar bilan bo'lishgisi keladi. Ular o'z xavotirlari haqida gapirishadi va bu ularni ma'lum ma'noda tinchlantiradi. Eng birinchi narsa mana shu. Siz xavotirga tushgan chog'ingiz qanday yo'l tutasiz? Bu nihoyatda muhim. Chunki shunda hayotingizdagi eng og'riqli damlarni boshdan kechirayotganingizda aynan qanday yo'l tutishni bilasiz. Xo'sh, ko'chaga chiqib do'stlaringiz bilan ko'ngil xushlik qilishingiz kerakmi? Yoki kimgadir telefon qilishmi? Yoki uyda issiq choy ichib, kitob o'qib o'tirishmi? Men jurnalist edim. Men hikoyalar yozardim. Shuningdek, ilm-fanga ham muhabbat qo'ygandim. Juda ham yoshlik paytlarimdanoq ota-onam meni o'qishga chorlagan. Odamlarning IQ-siga, qanchalik ko'p kitob o'qiganligiga e'tibor qaratib, ularning odamlar bilan qanchalik kelisha olishini, qanchalik kirishimli ekanligini e'tibordan chetda qoldiramiz. Men 20 betlik kitob o'qib, uni orasidan juda ham foydali qimmatbaho bir fikr topib olish qobiliyatiga ega edim. Shunday qilib, fikrlarni turli xil bloglar va jurnallarga yoza boshladim. Har qanday kishi ham ilm-fan haqida maqola yoza oladi. Lekin meni boshqalardan ajrata oladigan, meni yozuvlarini o'zgartira oladigan narsa bu o'z fikrlarimni o'zim ustimda sinab ko'rishim edi. Shunda men yo tajriba quyonchasiga aylanib qolardim, yo rostdan ham haqiqiy bir tadqiqot egasiga aylanardim. Chunki ko'plab tadqiqotlar 20 ta kollej bitiruvchilari ustida olib borilgan bo'ladi va bu bitiruvchilar psixologiya darsida o'z nomlari yangrashini istagani uchun tadqiqotga qo'shilgan bo'ladi. Ular butun boshli aholini ifodalab bera olmaydi. Fikrimcha, juftliklar yo'l qo'yadigan eng katta xato shundaki, ular ko'pincha yordamga muhtoj ekanliklarini biladilar, ammo qanday qilib so'rash borasida hech qanday fikrga ega emaslar. Bu janjallarga yetaklaydi. Aytgancha, kimdandir yordam so'ramasangiz, oxir-oqibat butkul tugab bitasiz. Sabr kosasi to'lib toshib ketgandami? Ha, shunday. Ba'zida baqirgancha, u yoqdan bu yoqqa yugurib, nimalarnidir tuzatishga urinayotgan odamlarga duch kelamiz. Aslida ular xavotirga tushib qolgan odamlardir. Baxt masalasiga kelsak, maktabligimizda yoki kollejdaligimizda yoki o'smirligimizda yoki bankrot bo'lganimizda, ishsiz qolganimizda o'zimizni qanday tutishning ma'lum bir yo'llarini o'rgangan bo'lishimiz mumkin. Biz ruhiy jihatdan qanday ahvolda bo'lishimizdan qat'iy nazar, avvaldan o'rganib olgan kayfiyat va xarakter holatini ko'rsatib turamiz. Chunki biz har doim shunday bo'lishga o'rganganmiz. Baxtga kelsak, baxt bu kishi xarakteridan ustunroq narsa. Fikrimcha, biz baxtga bo'lgan qarashlarimizni mutlaqo o'zgartira olamiz. Bizga hech kim yordam bermasligini yoki bera olmasligini unutib, o'zimizga yordam berishni o'rganishimiz mumkin deb o'ylayman. Ba'zida baxtsiz onlar ham bo'lib turadi. Inson ekanmiz. Biz ulardan va ularning hayotimizdagi ta'siridan qochib qutula olmaymiz. Qizil chiroqda to'xtab turgan paytingizda butun boshli hayotingizni savol ostiga olasiz. Nima uchun svetoforda turibman? Nima uchun ishlayman? Nima uchun yashayapman? Balki ishimni tark etishim kerakdir. Balki Gavay orollariga borishim kerakdir. Balki mashinani sotib yuborishim kerakdir. Shunga o'xshash savollar xuruj qilib turadi. Men juda foydali usulni o'rgandim. Shunga o'xshash savollar miyangizga kelganda, bundan shukronalik onlarini yaratish yo'lida foydalanishingiz mumkin. Sizga nimanidir eslatadigan ramzlar bo'lishi mumkin va ulardan siz foydalanishni bilishingiz kerak. Misol uchun men har kuni uyim yonidagi qizil chiroqda to'xtayman. Kunning qaysi kuni ekanligini ahamiyati yo'q. Har doim bu qizil chiroqqa qarab baqirardim, so'kinardim. Keyin esa bir narsani tushundim. Oddiy bir qizil chiroq meni shuncha asabiylashtirayapti. Men shukr qilishni unutib qo'yibman. Har qanday jurnallarda shukrona keltiring degan jumlaga duch kelasiz. Lekin aynan qachon? Hech kimning oshiqcha vaqti yo'q. Lekin men qo'shimcha vaqt topdim. Har safar qizil chiroqda to'xtar ekanman, hayotimda mavjud har narsa uchun shukronani keltiraman. Endi esa yo'ldan o'tib ketayotgan paytim qizil chiroq yonmasa jahlim chiqadi. Chunki men har safar qizil chiroqda to'xtab, bir daqiqa davomida shukrona keltirishim mumkin. Shundan so'ng o'zimni yaxshiroq his qila boshlayman. Hayotimning eng baxtsiz onlarini, asabiy daqiqalarimni men uchun juda ham yoqimli bo'lgan.
meni xotirjamlikka yetaklaydigan tajribaga o'zgartira oldim. Cars and my life and turn it into something that actually makes me very appreciative.